Olamur, assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, sizlar bilan yana men har doimgidek Asilbek o'z kanal admini Asilbek bo'laman. Azizlar, bugun haftaning payshanba kuni 2-sentyabr Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidagi Qumtepa qo'y bozoriga keldik. Bu yerdagi narxlarni sizlarga iloji boricha chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilamiz. Albatta, videomiz yoqsa like tugmasini ham eslatadigan umiddaman. Kanalimizga mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga bo'lasizlar va biz kirib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilib borishlaring mumkin sizlar. Bo'lmasam sizlarni ko'p kuttirmagan holatda biz videolarimizni boshlaymiz. Bizdan uzoqlashmang. Bizda hali xudo xolasa bundan-da zo'r videolar bizni kanalda bo'ladi. Bo'lmasam biz videolarimizni boshladik. Azizlar, birinchi bo'lib sizlarga mana ko'rib turganlaringizdek Tojikistonning Hisori qo'zi qo'chqorlaridan kelibdi mana shu Qumtepa bozorimizga. Ko'rib turibsizlar, juda ham holati chiroyli, juda ham zo'r qo'ylarimiz ekan. Quloqlari ham uzun-uzun, haqiqiy zot olib ko'paytirishgan. Misol kelajakda bu qo'ylarimizni bola olib nasl olsangiz ham bo'ladi va albatta bu qo'ylarimizni boqsangiz ham kelajagi zo'r qo'ylarimizdan kelibdi. O'zi simjun, o'zi tulaydigan sortida. Bu qo'ylarimizni junini olmaysiz, mana ko'ryapsizlar, bo'ynidan tulab tushib kelyapti. Bu qo'ylarimiz nechi bilan deyapmiz endi bir yopishtirib narxlarini? Narxlarini oxirida 2 milliondan deyapmiz. 2 milliondan deyapmiz, kami bor. Kami bor, xohlasa kelishtirib beramiz. Savdosi qanday bo'ldi? Savdolari hozirda sotilishi 19-2 milliongacha sotilyapti. 19-2 milliondan. 2 milliondan kelishtirib beramiz. Nechta bor soniga hozir? Hozirda bu yerda 7 ta ekan, a? 7 ta bor, uyda yana bor. Yana bor. Xohlaganlarga 20 tacha bor uyda. Ha, 20 tacha bor. Az. Bo'ladigan bo'lsa kelishtirib beramiz. 20 ta bor. Agarda misol uchun bu qo'ylarimiz yoqdi, qani qolganlarini ham ko'rsating desa, siz videoga olib, o'sha akalarimizga tashlab beraverasiz. Ularda bir 17 larda atrofida bitadimi? 17-18 atrofida. Ularda hozirda narxini ham uncha qo'ymaymiz, sababki hali olayotgan odam ham og'rinib qolmasligi kerak. Aha. Tushgan narxidan o'sha o'zimizga oldiroq qoladigan berilyapti, tushunarli. 2 milliondan chipcha tushib beriladi. Agarda azizlar bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, ukamizni nomerlarini aytib o'tib ketamiz. Albatta, bu ukamiz o'zlari ham Jaloliddin o'z kanal admini, mana o'zimni shogirdim. Bu ukamizda ham pastdan ham mana shunday qo'ylarimizdan bo'ladi. Ko'ryapsizlar, qo'ylarimizning holati juda ham chiroyli holatda. Qiziqqanlarga nomerimiz nechi? 91lik 658 75 93 658 75 93 raqamiga qo'ng'iroqlar aloqaga chiqinglar. Bu qo'ylarimizning soni hali ko'p ekan. Bir 20 tacha bor deyaptilar. Xudo xolasa kelishtirib beriladi. Azizlar, keyingi navbatdagi 2 yashariga tish buzgan qo'chqorlarimizdan ko'rib turganlaringizdek boqadigan holatda so'ysa ham bo'ladi, lekin boqsangiz, biz nasl olsangiz arziydigan qo'ylarimizdan ekan. Aka, nechi bilan deyapsiz bular? 28 dan kam bor-a? Savdosi qilishdimi? 2,5 mana shunaqa. Mana ulardan sizdan. 2,5 26 atrofida savdo bo'layapti ekan. Mana shu qo'chqorlarimiz ham hammasi bir xil ekan, bir tur ekan. Hozirda 2 million 800 ming so'mdan kami bor deyapti. Dehqon akalarimiz o'zlaridan o'sha 2,5 26 atrofida endi savdo qilishyapti deyapti. Juda ham chiroyli holatdagi qo'ylarimiz ekan. Dehqon akalarimiz o'zlaridan. Azizlar, keyingi navbatdagi qo'chqorlarimiz ham juda ham chiroyli holatdagi qo'chqorlarimiz, ya'ni 2 yasharga endi tish buzib qo'zilikdan chiqayotgan qo'chqorlarimiz. Bularga 32 dan kami bor deyishayotgan. Hozir dehqon akalarimiz savdolari hali bo'lmayapti. Xudo xolasa bozorini bersin. Juda ham chiroyli holatdagi qo'ylarimiz ekan. 3 million 200 ming so'mdan kami bor deyilyapti mana mana shu qo'ylarimiz. Holati juda ham chiroyli. Hozirda boqsa ham bo'ladi va so'ysa ham arziydigan qo'ylarimizdan mana. Azizlar, dehqon akalarimizni o'zlaridan imkon qadar ko'proq chiqarishga harakat qilyapmiz. Boqma qo'zi qo'chqorlarimiz, ya'ni 2 yasharga endi tish buzayotgan boqadigan qo'zi qo'chqorlarimizdan ko'ryapsizlar. Bular nechi bilan deyapmiz? 38dan deyapman, kami bor. 38dan kami bor. Savdo qilishyaptimi? Bittasiga 2,5 berishyapti. O'sha narigi kichikrog'iga 2,5 million so'm berilyapti. Mana bular ham juda ham katta holatdagi qo'ylarimiz. 38dan kam bor deyaptilar. Endi dehqon akamiz aytaveradilarda, endi savdosi bo'laveradi, kimni qancha so'raguncha. Azizlar, keyingi navbatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz, ya'ni puli yengil qo'zi qo'chqor so'ragan akalarimiz uchun maxsus juda ham chiroyli holatdagi qo'zi qo'chqorlarimiz chiqdi. Ko'rib turganlaringizdek junlarini olib chiroyli holatga keltirib qo'yilgan. Ya'ni o'sha 5 oylik, 6 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqorlarimiz. Bular nechi bilan deyapmiz aka? 18dan kami bor.
Savdolar qanday bo'ldi? 15.5 16 dan donalabga savdo bo'lyapti. Optimga qiziqqanlarga nech bilan qilib beramiz aka bular? 1.5 dan 14 dan qilsa-chi? Ko'proq yeyin, 14 dan qilib beraman. 14 dan qilib beraman, ko'proq yeyin. Soni ko'p. Soni azlar mana ko'rib turganlaringizdek 1 million 500 ming so'mdan dodilar 14 dan bo'lsa, soni ko'p ekan, chegaralamaga. Bu akamiz ham pastayni o'zlari optim olib keladilar, lekin juda ham chiroyli oyoq-qo'li cho'zi qo'ziqo'chqonlarimizdan ekan. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, nomerimizni aytib o'raylik. 99lik 229 2233 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar. Xudo xolasa kelishtirilgan narxlar, optim narxlar ham mana shu akamizning o'zida bo'ladi azizlar. Bular Qirg'izistonnikimi? Bishkek qizi qo'zi qo'chqonlaridan mana. Azizlar, keyingi navbatdagi qo'zi qo'chqonlarimiz hozirgi ko'rsatib o'tgan qo'zilarimizga nisbatan sal bo'ylari cho'zuqroq boqadigan yaxshi qo'ylarimizdan ekan. Bular soni nechta aka? 14 ta. Qirg'iziston, ha? Qirg'izistonda haqiqiy Bishkek, bu nari tomonda Edilbayevskiy qo'zilarimiz bor ekan, hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Bular narxlari nechta bilan deyapmiz? 2 milliondan kami bor. 2 milliondan kami bor. Sal kelishtirib ayting aka. Kelishtiradimi? Nechta balat aytib o'rayapsiz-da? 16 dan savdo qilishdi. 1 million 600 ming so'mdan savdosi bo'ldi. Endi misol uchun hammaga har xil hozir narigi tomondan ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda mana haqiqiy Edilbayevskiy qo'zi qo'chqonlar mana. Juda ham chiroyli holatda. Bularcha kichikroq ekan nisbatan aka. Ularning 16 dan kami bor. Bular 16 dan kami bor. 12 13 dan bitadimi bular? 13.5 dan savdo qilishdi jupini. Ha, jupini 27 ga bermadiz-a? Bir jupini. Endi xudo xolasa qo'yug'i suyuq olaman deganlarga kelishtirib beriladi. Xudo xolasa qo'ng'iroq qilsalaring bu akamiz o'zida ham pastayanni optim narxlar bo'ladi. Sababi o'zlari olib chiqarlar o'sha Qirg'izistondan ana shunday qo'ylarimizni. Agarda kattarog'idan zarilsalaring, kattarog'idan ham kelishilgan holatda olib keltirib beraveradilar. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar uchun nomerimiz aka. 91lik 113 65 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar. Xudo xolasa sizlarga optim narxlarda yetkazib beradilar. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor azizlar. Ey azizlar, keyingi navbatdagi soliqlarimiz, ya'ni ko'pchilikning talablariga binoan soliqlarimizdan bola olishga yoki boqish uchun soliq so'ragan akalarimiz uchun maxsus puli yengil soliqlardan ko'rsatib o'tyapmiz. Aka, bularda soni nechta hozir? 12 ta. Nech bilan deyapmiz bularni? Optimga aytingchi bir kelishtirib. 10 ta. Nech bilan 10 tasi? 18 dan. Sal balat aytdingiz, kelishtiring. Nech bilan qilib berasiz? 16 yarim dan qilib berasiz. 16 yarim dan tushib beriladi. 1 million 650 ming so'mdan tushib beramiz deyaptilar. Azizlar, 1-chi, 2-chi, 3-chi tug'ma qo'ylarimiz. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, akamizning nomerlariga aloqaga chiqinglar. 1 million 650 ming so'mdan kami bor. Xudo xolasa optim narx bo'lib ketdi bag'i. Qiziqqanlarga nomerimiz necha aka? 90lik 634 0680 raqamiga oyoq qo'li cho'ziq juda ham chiroyli. Haqiqiy qo'chqordinmi soliqlardan aka mana. Azizlar, keyingi navbatdagi qo'ylarimiz ham boladan ajragan, ya'ni endi bo'g'oz bo'layotgan soliqlarimizdan. Bularni ichida qochgani bormi aka? Endi qo'chqonchilik yuribdi. Qo'chqonchilik yuribdi. Yoshlari qanaqa? Dari tomon 2 yashar, birinchi tug'ma. Ya'ni mana hozir ko'rsatib o'tgan bu qo'ylarimiz juda chiroyli qo'ylarimiz ekan. Agregatga olingan birinchi tug'ma soliqlarimizdan, juda chiroyli holatdagi qo'ylarimiz. Bularni nechta bilan deyapmiz aka? 22 dan kami bor. Sal balatmasmi aka, chi kelishtiring. 18-19 dan sotilishi. 1 million 800, 1 million 900 ming atrofida mana shu qo'ylarimiz sotilyapti ekan. Endi holatiga qarab, qo'yug'i suyug'i, arig'i semizi. Agarda xudo xolasa mana shunday qo'ylardan o'zimizning mesniy jaydari qo'ylarimizdan, lekin holati yaxshi. Bozorni ko'rib turibsizlar, soliqlarimiz ham juda ham arzon emas. Sababi qo'y bilan qo'yni farqi bo'lgandek, misol mana 18-19lik qo'ylarni bo'lish sotilish narxi deyaptilar. Savdogar akalarimiz o'zlaridan. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, 33 kodi bilan 531 3535 raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqib o'rasizlar. Xudo xolasa kelishtirib beriladi. Azizlar, mana bu yerga, mana Qumtepa bozorimizga mana bunday toylardan chiqibdi. Hozir bu toylarning ham narxlarini sizlarga batafsil aytib o'tib ketamiz. Bular necha oylik hozir? 1 yasharga to'lgan-a? 1 yasharlik toylarimiz, ya'ni
boqadigan haqiqiy juda ham chiroyli holatdagi otlarimiz ekan. Hozirda bu oya me'mor o'zi otlarimiz 7 million so'mdan baho aytilyapti ekan, kami bor deyilyapti. Savdolari qanday bo'ldi ekan aka? 5 tan qilishyapti. 7 milliondan kam bor deyilyapti. Hozirda 5 million so'mdan savdosi bo'lyapti ekan, berilmayapti ekan. Bu yerda har xil turda. Bu akalarimizda ham pastanli mana shunday otlarimiz. Bular qirg'iz aka? Qirg'izistondan, Bishkek shahridan tushgan toylarimiz mana. Azizlar, albatta bu toylarimizga qiziqqanlar uchun akamizning nomerlarini aytib o'tib ketamiz. Xudo xolasa sizlarga kelishtirib beriladi. Ating nomerimiz aka. 99lik 909 3160 raqamiga qo'ng'iroq qilinglar, xudo xolasa sizlarga kelishtirilgan narxlarda optim narxlarda yetkazib beriladi. Dastavkalarimiz bor aka, O'zbekiston bo'yicha. Endi bitta narsa aka, bizni kuzatuv obunachilarimiz misol Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatlarida va boshqa viloyatlarda kuzatishadi-da. Misol imkon qilinsa, misol dastavkalar qilib berilaveradi, kelishilgan holatda, xudo xolasa. Tanijonni yebitishga garantiya beramiz. Garantiya beramiz. Azizlar, albatta qo'ng'iroq qilinglar, xudo xolasa sizlarga mana shu akamizga toylarda, xolasalar ona bola aytgan turdagi otlaringni, hattoki chopadigan otlarimizni ham olib kelib beriladi, xudo xolasa. Ularga kiradigan otlarimizni. Azizlar, mana bu yerda ham juda ham chiroyli holatdagi toylarimizdan chiqibdi. Biri kattaroq, biri kichikroq, bir yasharga to'lib-to'lmagan otlarimiz, toylarimiz mana. Ko'rib turibsizlar, 7,5 million so'mdan kami bor deyilyapti ekan. Hozirda savdosi bo'lmadi. Xudo xolasa bozorini bersin, savdolari bo'ladi hozirda xolasa. Juda chiroyli ekan mana shu ikkalasi bir qorasha kelidi. To'g'ri, bu otlarimizga qiziqqanlarga nomer beramizmi? Nechi nomerimiz? 99lik 308 2175 raqamiga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqaverasizlar. Pastanli bo'ladi, tog'a shundaylaridan. Pastanli bo'ladi. Katta uloqqa chop beradiganlari ham bormi? Bor. Xudo xolasa telefon qilinglar. Mana shunday otlarimizni juda ham chiroyli holatdagi otlarimizdan pastanli bu tog'imizda bo'lar ekanizlar. Azizlar, mana sizlar ko'rib turganlaringdek iloji boricha chiroyli narxlarda ko'rib o'tdik. Agarda videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar va bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Bundan-da zo'r videolar xudo xolasa sizlarga imkon qadar chiqarib berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek o'z kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.